Assalomu alaykum qadrli muxlis. Bugun sizlar bilan o'sha ma'lum va mashhur Amerikaning deyarli yarim asrlik o'tmishi ortiga sayr qilamiz. 1978-yilning 24-fevrali Kaliforniya shtati, Chikago shahri. O'sha kuni 5 do'st basketbol o'yinini tomosha qilish uchun yo'lga chiqadi. Ularning ismlari Jek Madruga, Bill Sterling, Ted Weir, Gary Mathias va Jackie Hute edi. Ularning yoshi 24 va 32 orasida edi. Ularning barchasi basketbolni juda yaxshi ko'rardi. Ammo ular oddiy muxlislar emas edi. Ular aqliy rivojlanishida kichik nuqsoni bo'lgan insonlar uchun tashkil etilgan basketbol jamoasida o'ynashardi. Ertasi kuni ular uchun juda muhim musobaqa bo'lishi kerak edi. Murabbiylarining aytishicha, yigitlar bu musobaqani haftalab kutishgan, hatto forma va poyabzallarini kechqurun tayyorlab qo'yishgan edi. Demak, ular ertasi kuni albatta uyda bo'lishni rejalashtirishgan. O'yin tugagach ular Chikodagi do'konga kirib, gazli ichimlik, shirinlik, chips va sut sotib olishadi. Do'kon kameralari ularni oxirgi marta tirik ko'rgan guvohlar edi. Taxminan soat 22:00 atrofida ular uy tomon yo'l olishadi. Ularning oldida taxminan 1 soatlik yo'l bor edi. Ammo ular odatdagi marshrut bo'ylab harakat qilmaydi. Negadir mashina shimol tomonga buriladi. Bu yo'l esa tog'lar tomon olib borardi. Oradan bir necha kun o'tadi. Hech kim uyiga qaytmaydi. Oilalar xavotirga tushadi. Politsiyaga murojaat qilinadi. Qidiruv ishlari boshlanadi. Yuzlab ko'ngillilar, vertolyotlar, qor ustida maxsus qidiruv guruhlari. Ammo hech qanday natija yo'q. Go'yo bu beshovlon xuddi yer yutgandek g'oyib bo'lishgan edi. Oradan 4 kun o'tgach, qidiruvchilar tog' yo'lida ko'k rangli 1969-yilgi Mercury Montego avtomobilini topishadi. Bu Jek Madrugaga tegishli mashina edi. Ammo tergovchilarni hayratga solgan birinchi narsa, mashina deyarli shikastlanmagan edi. U botib qolmagan, halokatga uchramagan, yoqilg'i deyarli tugamagan. Mutaxassislarning aytishicha, uni ozgina itarish bilan yo'lga qaytarish mumkin edi. Mashina kaliti joyida emasdi. Eshiklari qulflanmagan edi. Ichkarida esa yigitlarning kurtkalari, xaritalari va shaxsiy buyumlari qolgan edi. Nega ular issiq kiyimlarini tashlab ketishgan? Nega mashinani qoldirib piyoda ketishgan? Bu savollarga hech kim javob bera olmasdi. Yana bir g'alati holat bor edi. Mashina topilgan joy ularning uyiga olib boradigan yo'ldan 100 kilometrdan ortiq uzoqda edi. Hech bir oila a'zosi ularning bu hududga borishi mumkinligiga ishonmasdi. Go'yo kimdir ularni shu tomonga boshlagandek edi. Ammo voqea bundan ham dahshatli tus oladi. Qor eriy boshlagach, qidiruvchilar tog' ichkarisida yana izlarni topa boshlashadi. Mashina topilgandan keyin tergovchilar bitta narsaga ishonishardi. Yigitlar uzoqqa bora olmagan. Atrof qor bilan qoplangan edi. Havo harorati esa kechalari -10 darajagacha tushardi. Shuning uchun qidiruv ishlari aynan avtomobil atrofida davom ettirildi. Ammo kunlar o'tdi. Hech qanday iz topilmadi. Qor juda qalin bo'lgani sababli vertolyotlar ham ko'p narsani ko'ra olmasdi. Shu sabab qidiruv bir muddat to'xtatildi. Tergovchilar bahor kelishini kutishga majbur bo'lishdi. Taxminan 3 oy o'tgach, 1978-yilning iyun oyida qor eriy boshlaydi. O'rmon xizmati xodimlari tog' ichkarisidagi kichik o'rmon kulbasiga kirishadi. Ichkariga kirgan zahoti ular dahshatli manzaraga duch kelishadi. Karavotda Ted Weirning jasadi yotardi. Ammo tergovchilarni eng hayratga solgan narsa uning qanday holatda topilgani edi. Ted ochlik va sovuqdan vafot etgan. Ammo ekspertiza shuni ko'rsatdiki, u kulbada bir necha hafta, ehtimol 2 oygacha tirik qolgan bo'lishi mumkin. Bu qanday qilib yuz bergan? Sababi juda oddiy. Kulbaning ichida juda katta miqdorda oziq-ovqat saqlanardi. Konservalar, quritilgan ovqatlar, pechka, gaz ballonlari, issiq kiyimlar, ko'rpalar, hatto gugurt ham bor edi. Bularning barchasi uning hayotini uzoq vaqt saqlab qolishi mumkin edi. Ammo eng g'alati tomoni boshqa edi. Konservalarning deyarli barchasi ochilmagan, pechka umuman yoqilmagan, issiq kiyimlarning aksariyati ishlatilmagan. Go'yo ular bu narsalardan foydalanishni bilmagan yoki foydalanishga qo'rqqan. Tedning oyog'ida poyabzal ham yo'q edi. Keyinchalik aniqlanishicha, u boshqa do'sti Jek Madruganing oyoq kiyimini kiygan bo'lishi mumkin edi. Bu esa Jek undan oldin vafot etgan bo'lishi mumkinligini anglatardi. Kulbadan bir necha kilometr uzoqlikda qidiruvchilar yana jasad topishadi. Bu Jek Madruga edi.
Uning yonida Bill Sterling ham topiladi. Ekspertlarning fikricha, ikkalasi sovuqdan halok bo'lgan. Ularning tanasida zo'ravonlik izlari aniqlanmagan. Ko'p o'tmay yana bir jasad topiladi. Bu Jackie Hute edi. U ham sovuq ta'sirida hayotdan ko'z yumgan. Shunday qilib, 5 do'stdan 4 nafari topiladi. Ammo eng sirli odam hali ham yo'q edi. Geri Matias. Qidiruvchilar uning kiyimidan qolgan parchalarni topib olishadi. Ammo uning jasadi hech qachon topilmaydi. Bugungi kungacha oradan qariyb 50 yil o'tgan bo'lsa ham, Geri Matias rasman bedarak yo'qolgan shaxs hisoblanadi. Yana bir sirli jihat, ular bosib o'tgan masofa edi. Mashinadan o'rmon kulbasigacha bo'lgan masofa taxminan 30 kilometr edi. Qalin qor, sovuq va qorong'ulikda bu yo'lni piyoda bosib o'tish juda og'ir. Ayniqsa, ular orasida jismoniy va ruhiy imkoniyatlari cheklangan insonlar ham bor edi. Shunga qaramay, ular qandaydir tarzda kulbagacha yetib borishga muvaffaq bo'lishgan. Lekin nega aynan shu yo'nalishni tanlashgan? Eng ko'p muhokama qilingan shaxs esa Geri Matias edi. Geri qolgan 4 do'stidan biroz farq qilardi. U ilgari armiyada xizmat qilgan, tog' sharoitida omon qolish bo'yicha ma'lum tajribaga ega bo'lgan. Shuningdek, u ruhiy kasallik sabab davolangan bo'lsa-da, dori vositalarini muntazam qabul qilganda odatiy hayot kechirgan. Ba'zi tergovchilar shunday taxmin qilishadi. Ehtimol kulbaga aynan Geri boshchilik qilib borgan. Ammo keyin nima bo'lgan? Nega u boshqalarga yordam bermagan yoki u yordam izlash uchun ketganmi? Afsuski, bunga oid hech qanday aniq dalil topilmagan. Gerining jasadi ham tirikligi haqida ishonchli ma'lumot ham hech qachon topilmadi. Yillar davomida bu ish bo'yicha turli nazariyalar paydo bo'ldi. Ba'zilar ularni noma'lum odam tog' tomon olib ketgan deb hisoblaydi. Boshqalar esa ular adashib qolgan, vahimaga tushgan va noto'g'ri qarorlar qabul qilgan deb o'ylaydi. Ammo bularning hech biri rasmiy ravishda isbotlanmagan. Bugun ham tergovchilar bitta savolga javob topa olishgani yo'q. O'sha kecha tog'da aslida nima sodir bo'lgan? Bu oddiy adashish edimi yo qo'rquv oqibatida qabul qilingan noto'g'ri qarorlarmi? Yoki biz hali bilmaydigan boshqa bir voqeami? Balki haqiqatni bilgan yagona inson hech qachon topilmagan Geri Matias bo'lgandir. Va ehtimol bu sir qorli tog'lar bag'rida abadiy qolib ketgandir. Qisqasi, mazkur voqea jumboqligicha qolmoqda.